Сковородка ngizni bering. Ha, mayli, kiring. Bu tuxum nima uchun? Сковородка nima cho'li qovuramizda. Yana nima? Aka, Tefalingizni berib turing. Mayli, kirib boringlar, mayli. Quruq choy ham ol, kerak bo'ladi. O'g'lim. Ya. 220 gramm go'sht bering. Mayli, kir ol. Piyoz bering. Sabzi bering. Banan, o'g'lim. Tarelka bering. Yog' bering. Alma bilan mandaringa rozi bo'lasiz. Mayiz bering. Qo'shiq bering. Zira bering. Vilka bering. Uyga yangi ko'chishlaringizmi? Hech narsa yo'qmi? Ichkari yuringlar, ketdik. Bo'ldi, men 7-aprel kuni Samarqand shahrida party qilyapman. Sizlarga ikkita bilet sovg'a qilaman. Yeb icharam bo'ladimi? VIP stol bo'ladi, birontasi standart emas. Faqat yeb ichar bo'ladimi? Yo'q, undan tashqari katta konsert bo'lyapti. Birdan shou bo'ladi. Yulduz Usmonova va Rayhon Ganiyeva kelishadi. Undan tashqari sirli san'atkorlar tashrif buyurishadi. Alo, ha onam. Ha yo'q, qo'shni uyga chiqdik. Ha yo'q, bu narsasini yeganimiz yo'q, o'zimiz bilan narsalar olib keldik, ha, osh bilan qildik, keldik. Turing, bir oshni qiling qani.